Assalomu alaykum, azizlar, sizlar bilan Garaj 21 Uz. Bugun Nexia 1 narxlarini ko'rib chiqamiz. Bu Nexia'ni 10 million so'mga ham olishingiz mumkin. 94-yilgi Nexia 1. Ayblari faqat motorlari yaxshigina turibdi, metallari bor, 80 talik, 2022-yil qo'yilgan. Xo'p, kraskasiga keladigan bo'lsak, kraskasi faqat shu oldi orqa deylik, orqa eshikda ozroq mana shunchagina joylarda kraska bo'lganda, где-то shu 5% ga to'g'ri keladi, yoki 3% ga to'g'ri keladi. O'sha joy, qolgan joylari yaxshi turibdi dedi. Hech qanaqa ayblari yo'q, shekarnigina turibdi. Ballonlarga keladigan bo'lsak, ballonlar holati ham yaxshi, qoraytirib chiqarganlar, как положено. Yaxshigina yarashib turibdi. Xo'p, salonga kelsak, salonlarning holati yaxshigina turibdi, hech qanaqa o'zgartirish qilinmagan, yaxshi, идеальный состояние da. Ajoyib. Orqa tomondan ko'rinishlarimiz hech qanaqa analari yo'q. Shu aytganimizdek, hamma bitta shu mana shu tarafda, o'sha orqa eshikda, shu mana shu joylar kraska bo'lgan, qolgan hech narsa ayblari yo'q. Hammasi чётко, devona mashinaga turibdi. Narxiga keladigan bo'lsak, narxini 40 million dedilar. O'sha где-то 39 38 million so'mga bo'lsa beraveraman degandek qildilar. Kimgadir qiziq bo'ladigan bo'lsa, pastga nomer yozib qoldiramiz, shu nomerga murojaat qilishlaringiz mumkin. Aytgancha, like bilan подписка ham bosib qo'yinglar, kerak bo'lib qolishi mumkin bizaga. Xo'p, Nexia 1 avtomobilimiz, ko'rib turibsiz. Mana misol uchun odamlar o'zi ko'rib ketyapti. Endi biz shu paytda videosi shundan foydalanib videosimga qilib ketyapmiz. Motorlari yaxshigina turibdi, stasionalar, чётко, metallari bor, 100 talik ballonlari. Aybi faqat shu ustida ozroq 15%, 10% da kraskalar bor ekan. Mana bu qirilgan uchun, или rang o'chgan uchun qilingan ekan. Qolgan stasionasi yaxshigina turibdi. Xo'p. Ballonlar keladigan, ballonlarni ham stasionasi yaxshi turibdi, hech qanday o'zgarishlar bo'lmagan, hammasi yaxshi, yangi qo'ygan adashmasam. Xo'p, salon holati yaxshigina turibdi, люкс konditsionerlargacha bor, чехол polukchalar yaxshi, идеально qilib qo'yibdilar ekanmiz. Orqa tomondan ko'rinishlari mana идеальный состояние, shu hech qanaqa ayblari yo'q, shu boya aytganimizdek. Narxiga keladigan bo'lsak, narxini akamiz 45 deyaptilar, kam bo'lsa 43 ta bo'lsa beraveraman deyaptilar. Kimgadir qiziq bo'ladigan bo'lsa, pastda nomerlar yozib qoldiramiz, shu nomerlarga murojaat qilib olishingiz mumkin. 2006-yilgi Nexia 1, holatlari yaxshi bo'lib, hech qanaqa kraska bo'lmagan, motorlarda yaxshi joyda turibdi, metallarigacha bor ekan, metallari ham bor, holati yaxshi, ideal состояние turibdi, hech qanaqa o'zgartirish hech narsa, qo'shimcha hech narsa qo'yilmagan. Motorlar holati ham yaxshi, moy poy нормальный, unaqa ko'p yeyolmaydi, hech narsa qilinmaydi. Ichki ko'rinishlari, ya'ni salon holatlari, ahvollari yaxshi turibdi. Rol almashgan, скорость anavlarni almashtirilganlar, чехол polik qilganlar. Xo'p, shu orqa tomondan ko'rinishlarimiz yaxshi состояние turibdi, hech qanaqa o'zgartirishlar qilinmagan. Narxiga o'sha boya aytganimiz 10 million so'm degandik, narxini 50 million so'm deyaptilar. 10 million so'm bo'lsa qilib beraman deyaptilar. 10 million so'mga, короче, boshida 10 million so'm to'laysizlar, qolganini bo'lib berishlaringiz ham mumkin ekan. Shu kimgadir qiziq bo'ladigan bo'lsa, pastga nomer yozib qoldiramiz, shu nomerlarga aloqaga chiqib murojaat qilishlaringiz mumkin. 2006-yilgi Nexia 1. Biz ko'rib turganingizdek, motorlar holati yaxshigina turibdi, metallarigacha bor, hech qanaqa moy yemaydi, sekinligini turibdi. O'zingiz ko'rib baho berishingiz mumkin. Stasionachasi udar, hech qanaqa ishlari yo'q, faqat shu haydash kerak. Aytgancha, kraska joyi bor, 20% bor, 20% kraska qilingan, qolgan joylari yaxshi stasionada turibdi. Stasionasi yaxshigina turibdi. O'zingiz ko'rish, ballonlari yangi. Ballonlarni ham o'zingiz ko'rib turganingizdek yap-yangi ballonchalarni qo'yib qo'yibdilar. Salon holati ham yaxshi, идеальный turibdi, чехол polukchalarni yaxshigina udaridan qo'yganlar, ya odam o'tirgan odam mazza qiladi. Oynalar o'sha мясорубка oyna, hech qanaqa o'zgartirish kiritmaganlar. Orqa tomondan ko'rinishlari, o'sha hech qanaqa ayblari yo'q. Narxiga keladigan bo'lsak, 50 dedilar, где-то 47 larga beraman dedilar. Kimgadir qiziqadigan bo'lsa, pastga nomer yozib qoldiramiz, shu nomerga murojaat qilishingiz mumkin.